iPhone 15 puliga nimalar olsa bo'ladi? Hozirda Toshkentda iPhone 15 2000 dollarga sotilyapti. Bu pul bilan o'rtacha oilaga 4 oylik produkt qilsa bo'ladi. Studentlar uchun 4800 ta roltin, 8000 ta gumma va 10 ta Samsung yoki bitta eskiroq Matiz olsanglar bo'ladi. Avtobus yoki metroda 17142 marta yursanglar bo'ladi. Bu degani kuniga 2 martadan 23 yilga to'g'ri kelyapti. Undan tashqari shu pulga kir mashina, konditsioner, televizor, blender, pulisos, xolodilnik, shularni hammasini bitta iPhone puliga olar ekansiz. Agar sizda 2000 dollar bo'lganda nima qilgan bo'lardingiz? Aytgancha, kommentga iPhone tutadigan tanishinglarni atmetka qilib qo'yish esdan chiqmasin.